Avvalambor assalomu alaykum. Assalomu alaykum Maqsad sari kanalini ashaddi obunachilar, sog'-salomatmisizlar? Uyni taniyapsizlarmi, hurmatli obunachilar? Uyni tanimasanglar, bu gulni tanisizlar, ko'rsatib. Hurmatli obunachilar, deyotgan yo'limiz chiqib qoladi, shukralarimiz bilan kirib, boylarni xavorab ketaylik dedik. Bo'lib ham bugun tug'ilgan kunga kelib qoldim. Kichkina, kichkina shumtagan tug'ilgan kuni ekan. Mana Dilshod 57, Rustamjon, Boburjon birgalikda kelib, mana shu uylarni ko'rib bir o'zidan kecha bir duo qilib berib ketaylik dedik, hurmatli obunachilar. Mana hozir tashqari chiqqanda ko'rsatamiz ham. Juda ham oila xursand. Ular Toshkent poyalasi qilmaydi, ovora bo'ldi. Bizga Murod bog'ona qaytishgani kelganimiz yo'q. I ana Rustamjon siz aytgan narsa ekan. Endi buni ichmasalar ham bo'lmaydi. Nima? Kartochkalikdan qo'ying. Sliva. Sliva ekan. Kartochka o'xshatgan. Men o'ylab kartochkadan ham Assalomu alaykum, hurmatli Sadiq akamni kuzatib turayotgan ashaddiy bo'lgan obunachilar, endi aka biznes o'tirib turib salomlashyapmiz. Bir ko'rib, ko'zlar quvonib, chiroyli bo'lgan uylarni ko'ryapmiz. Alloh xayrli qilsin. Qayta chiroyli bo'libdi ekan. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, tuzimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Ismoil aka mashin pretdi bir ko'rsatdi, maqtanib ketdi, olib keldi bizni. Boshqa qap ketayotgan deb mana shu yerga kelib qo'yibdi. Endi iloji yo'q, bugun mana shu yerda qolib mehmon bo'lib oshlar deb. 3-4 kun mana shu yerdamiz ekan. Xudo xolasa. Endi bitta narsani bir yog'inasha qovoq qo'yaman gaziga. Vashsha chiqib turadi gaz, lekin shunisiga besh ketdi. Maqotingda sizga gap bor. O'ting azbi. Azbi nima deysiz? O'ting. Baqoting. Nima yo'q? Siz bir so'kish kerak ekan. Nima ishlar ko'rsatyapsiz mahallada? Bas uka. Agentlarimiz kuchli bizdan. Kelishimizga sabab bor-da. Siz sabab gap ketganini aytdingiz. Yo'q. Nechta kirish? 15 ta kirish. 15 ta kirish. Zahirada Muhammad Bobur vaqtda xotinli bo'lgan. 12 yoshda nimalar qilib olgan? Yuklar qilgan. Sizlar uka havas qilib, haligini ko'rib, mana aqlli bola ekan, mosh mulyamni sotib, singlingiz tug'ilgan kuniga xarajat qilganingiz esingizda bormi? Ashlarni ko'rib to'lqinlanganmiz. Siz mana shu oilani endi katta erkaksiz, xudo xolasa xolashamiz. Siz ko'rsatganingiz yo'q, nima siz nimasini kiyadi? Yaxshi bo'lib shularga qarab yuringmi? Jonatib ketdi. Rostdan shunaqa bilan tuzib chiqdi. Hurmatli obunachilar, yo'q, juda ham yaxshi o'tgan bola. Lekin tortinchoq bolalar endi. O'zimiz ham qishloqning bolasimiz, tortinchoq bo'lganmiz, endi sekin-sekin ikkiga chiqadi. Haligi urursang et qatar, so'rsang bet qatar, endi betlar qatar, endi gapiryapsiz. Chunki salomlashalmaganman boshidan, to'g'risi. Shunaqa endi, mana unda bitta ichingni. Yo, ichingni sovuqda ketmaydi. Soğumaz hengemde. Tamam, ağırıp alalım. Ya peşken yanında kırıldı. Evet. Abiyette koyup koyuşuldu. Rüstem herkes siz için çıkan ne? Bu Boburcan için kedi yaptı yani. Hani gözüm için öyle. Şalkoz için bir çam. Ama yoğurup koyuşuldu. Gelsene bas. Abun acıyla Silivan'ı kamp otuyken. Ama üçte Silivan'ı yan borcuydu. Zor. Dışarıda bir özlerime yap la. Hurmatli obunachilar, kuzatinglar, hozir tashqariga chiqib bir oilada 2 minut suhbat olamiz. Hurmatli obunachilar, mana bu oilaga keldik, mana nar mehmonxonada kirib choylarni ichdik, mehmon bo'ldik. Bugun hammalarni tabriklab qo'yib, biz bilmadik. Asilbek. Asilbek necha kiryapti? 5. 5 kiryapti aka. Hali yaxshi o'rganib oldinglarmi? Nimaga bu qizni ko'rsatmayapsizlar deyishlaringiz mumkin. To'g'risi kameraga tushdi, tortinyapti. Mayli. O'zbek ayoli endi o'zini iffat andishasi bilan tursa mayli. O'zingizlar qiynalmasdan yashayapsizlarmi? Bugun tug'ilgan kunga ketmaysizlar, mana osh qilamiz. Xudo xolasa. Biz bilmayapmiz-da buni tug'ilgan kunligini. Arqada kadr orqada ham qizlar bor, jim turib turinglar, to'polon qilmang. Hurmatli obunachilar, juda ham chiroyli bo'lib yashashyapti. Nima kamchiliklar? Kamchiliklar yo'q. Yaxshimi o'rganib qoldinglarmi? Sovqatmayapsizlarmi? Yo'q. Ha? Kechalik. Kelib ketganingizga bemalol kelib ketaverasizlar. Ha.
Mana. Do'damiz xatni. Asli mana chisnolarni ekib qo'yibdi, xudo xolasa. Rustamjon ayasi momiz. Mana men. Bola usta Rustam kanalining admini, Naryada Toshkent ovozining admini. Bu Rustamjon, u Boburjon. Meni yaxshi tanishlar endi. Qisqasi, hurmatli obunachilar, Xotamjon qani deyishlari mumkin. Biz o'ta zarur ish bilan Toshkentga kelganmiz. Boburjonni Toshkent ovoziga o'tsalaringiz ko'rasizlar, shu yetim bolalarni kiyintirgani kelyapmiz. Chunki final biz siz ham o'taveradi. Hozir u yerda final bo'lyapti. 8 ta uyda Sohibjon Qorakamiz Aqrovoz kanaliga o'tasizlar, bugun final bomba bo'ladi. Birdaniga 8 ta 3-tadan, 4-tadan yetim bolalar bilan qolib ketgan oilalarga bugun 8-tasiga uy topshiriladi-da. Bog'dodda, bular obunachilarimiz biladi. O'shaning uchun bizga undan ko'ra bular so'qatib turilsa, biz finalda oshib tursak bizga tatimaydi. O'shaning uchun hozir Toshkentga kelganmiz. Toshkentga kelganimizdan keyin xabaringlar bor. Bundan oldin videoda ko'rdilaringiz-ku, nogiron bolani hammalaring boringlar, boringlar dedilar. Mana Rustam jonlar bilan kelib, bir yo'l usta bilan kelib ko'rdik. Endi sizlar kommentariyalar nima deysizlar? Yordam qilamizmi, yo'qmi? O'shinga qarab, xudo xolasa, ish qilamiz. Agar boringlar Begobodga desalaringiz, ana shu shu nogiron bir jiyanchamizga yordam berib, devor urilgan ekan, o'zingizlar ko'rdinglar, mashinalarga uy quramiz. Bo'lmasa, vodiyda murojaatlar juda ham ko'p, lekin xalq talabi shu obunachilar talabi bilan keldik, to'g'rimi Rustamjon? Asha finalni kechib keldikki, shu yetim bolalar Toshkentda ustuvoshlari ham yo'q-da, to'g'risi. Asha kiyintirgani kelyapti, kelib shu sizlar yurish-yurishlaringizdan bir hojda. Xudo xolasa, ajgalasiz, duo qilib turinglar. Bolalaringiz vaqtiga omon bo'lingizlar. Xotamjon nimaga kelmadi deyishlaringiz sabab, Xotamjon bugun finalda xizmatda. Xotamjon xabaringlar bor, yangi Xotamtoy degan kanal ochib o'z ish boshladi. Xudo xolasa Madubaxon tez kunlarda Xotamjon kelib, kelib, mana bu kamikoslarni qilib, o'zi bitmagan ishlarni bitirib ketishga harakat qiladi. Bo'ldi, sekin-sekin. Ha, keyin mana bolani ham sunnat qilinmagan-ku. Kelishatda hojtog'lar bilan o'zim nasib qilsa men birga kelaman, bo'lsa o'zlari kelishib, xudo xolsa buni ham hali hojtog'amat mashin musulmon qul qilamiz dedik-ku. Mashina bo'ladi. Shu o'zi shu bo'ladi. Sizlar siz o'xshamaydi, kelaveringizlar, bermaysiz. Xudo xolasa, ha. Kelamiz. Endi nima deydi? Kamchiliklar bo'lsa ayting. Yo'q, kamchilik yo'q. O'rganib oldinglarmi qo'ni-qo'shnilar bilan tanishib? Qo'ni-qo'shnilar hammasi yaxshi, mana bu yoqda shutaka bolalari, ayollari yaxshi ekanlar. Borib ketdi. Bordi keldi qilib, men shunday jim turib turing qor. Azbek yo'q, qaytib ketdi shutaka. Bola shoq o'ta. Ha, shoq. Bola bo'lsang shoq bo'l, shoq bo'lmasang tut tut deydi ashaqa. Ha? Endi o'tirasizlar, buni tug'ilgan kuni oshga. Ab ketmaysiz. To'rtdan olamizmi? Ha? Uylansiz ekan hafta. Rahmat. Bola vaqti kelgan sizlar. Bizlarda qishda turmasdik-da. Qishda ota-onamki bezovta qilardi. Endi to'g'ri, hazan baribir. Nima deydi? Mana o'zingizlarda ko'pchilik bilan o'zingizlarda vatanlar bo'ldi, o'zingizlarga nasib qilsin. Endi hurmatli obunachilar, sekin tashqariga chiqamiz. Endi sizni bu yerga kira olmaymiz. Yo'q, qolamiz ekan-ku. Obunachilar. Zakan bor ekan deyapsizmi? Mana shu tepada Zakan bor. Yo'rda baqasi. Tepada? O'na pastda. Pastda. O'y balandligi pastda. Qildan kelsa. Burda bafiya nima qilyapti mana dehqonchilik qilsam bo'ladi. Endi shu Azbek operatorchilik qilib turibdi. Dilshod og'ingiz makam shu suki. Mana shu yur desa yur, tur desa tur, billay bo'lsa xudo qolsa kam bo'lmaydi. Maza qilib, chiroyli bo'lib, bekam shu turib oilani tebratadi. Va qizim, bunaqa kimchi? Nima deyotsiz? Sahmotkiya. Ziyoda. Nima o'qiyapsiz? Ikkidanmi? Apezat nima? Men qorab o'tiribman. Apezi. Bibi xonim nima qildi? Azbek kelgan sharafiga kelgan telefon yana qo'shib olay. Yo'q, ulug'i sizlar. Kim taroyapti? Bu shibir. Bu shibir kerak qildi. Kerak. Bu telefon qildi. Ikkinchi telefon qolgan. Yo'q, hurmatli obunachilar.
Tez kunlarda bu yerda kam ko'rsa qolmaydi. Qo'shimcha kelib chiroyli qiladi. Yaqinda keladi. Hurmatli obunachilar, tandir qurishga ulgurmaganmiz. Lekin tandir dabsh qurish to'g'ri quriladi tandirlar ham. Ko'cha tandirga mana bunday yazlar bor. Mana ish qilmaylik endi. Suv bor, mana asfalt bor. Ha, nima qilib? Gazdi. Hali bor o'tinga berishim kerak deydi. Mayli, bu taraflardan gazlar yoni xudo xolisa o'tin qo'yamiz. Shu hurmatli obunachilar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Biz Toshkentga yo'l oldik. Toshkent azimga xudo xolisa Boburjonni shu kutayotgan bolachalar bor, yetim bolachalar bor, xudo xolisa. Ularni ham ko'ngini ko'tarib, chiroyli qilib kiyintirib, keyin vodiyga qaytamiz. Ha, ertaga Temur xotinni o'g'li Temurni tug'ilgan kuni. Ashinga obunachilar boradi degan deyapti. Biz ham ulgisha harakat qilamiz. Kutinglar, vaqti bomba video. Ulgib yetib boramiz. U ham bitta katta finalda bo'ladi. O'zingizlar hammanglar yaxshi ko'rasiz Temurni. Xayr, ungacha sog' salomat bo'lib, o'zingizlar ehtiyot. Sog' bo'linglar, ketdik.